yangilik misan, yangilik bo'ldi azizlar. Undan oldin podpisatsiya va layk bosib qo'yishlaringizni so'rardim. Qani ketdik. Dashin Group 5 avtomobilni ayni vaqtda 7300 dollar bilan olib kelishlaringiz mumkin. Broltsni esa 8200 dollar olib kelishlaringiz mumkin. X70 plus 1.5 ni 7600 dollar bilan. X70 plus Broltsni 8000 dollar bilan. X90 plus Broltsni 7000 AQSh dollar bilan. Nima? Rostdanmi? O'zimni ham ishongim kelmayapti. Shunaqa bahaybat avtomobilni 7000 dollar bilan berishsa, o'zim ham bosib o'rayman. Nima deysizlar? T2 1.5 turbina 8800 AQSh dollar bilan. T2 ga bo'lish mumkin emas ekan. Zo'r. T2 ikkinchi pozitsiya 2 turbo 9800 dollar bilan. Bunaqa boshlang'ich to'lov bilan faqatgina mani so'rab kelgan mijozlar olishi mumkin. Azizlar, shoshilinglar, mashinalar soni chegaralangan. Yangiliklarni o'tkazmaslik uchun manga obuna bo'lib qolishni unutmanglar. Bu videoni tez mashina olish niyatida yurgan do'stlarga jo'natib qo'ying. Savobga hissa qo'shish ham jannatga kirish kalitidir. Aytgancha azizlar, parolni unutmanglar. Innamarka minish vaqti keldi.